assalomu alaykum hurmatli otabek toshpulat youtube kanali kuzatuvchilari bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab quvvatlab turgan aziz insonlar 2023 yilning 26 mart sanasi mohi ramazon oyining to'rtinchi kuni barchalaringizga muborak bo'lsin kaliforniya qizil yomg'ir chovilchanglari yordamida biogumus e, yetishtirish biznesi ana biz navbatdagi yuklarni nasib bo'lsa inshaalloh o'z egalariga ge. e, nima qilish yetkazish arafasidamiz bugun azizlar yigirma metr kvadrat kaliforniya qizil chuvalchanglari demak taxlab qo'ydik mana bu yerda yigirmata qopda har bitta qopimiz demak bir metr kvadratdan ya'ni ikkita banan karobka bo'ladi bir metr kvadrati ikkita banan karobka yoki mana shu bitta qopni bir metr kvadrat hisobida buni kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari sotuvchi yoki xarid qiluvchilar yaxshi tushunishadi ikki banan karobka chuvalchangni bitta qopga jo bo'shatsangiz hattoki bir qop bo'lmay ham qoladi demoqchi bo'lganimki bitta qopimiz ikki yarim uch banan karobkaga to'g'ri kelishi mumkin demak e, yigirma qop yigirma metr kvadrat kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglarini umumiy zichligi bo'yicha ana sizlarni tanishtiradigan bo'lsak mana chuvolchanglarni ko'rib turibsiz qanchalik darajada zich ekanligini ayni bahor mavsumida rosa bularni ko'payadigan payti o'zlar kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari sizni ham vaqtingiz tejaladi bu biznes orqali ham mehnat sarfi juda yam kamayadi mehnat sarfi bu uchun umuman vaqt ajratmaysiz deyarli ya'niki bir haftada bir marta suv beraman shaxsan o'zim faqat suv berishni o'zim zimmamga olganman ozuqalarni olib kelish o'sha go'nglarini tashish va go'nglarni berish o'sha ishchilarimizni zimmasiga yuklangan o'sha akalarimizdan iltimos qilamiz bir oyda yoki ikki oyda bir o'sha biogumuslarimizni tayyor bo'lish holatiga qarab demak o'n santimetr o'n besh santimetrdan shu gunglarimizni nima qilib davabka qilib ketaveradi ustiga ya'ni chuvalchanglarga ozuqa sifatida berib ketila berlai kuzda agar e'tibor bergan bo'lsalaringiz bizni avvaldan kuzatuvchilar yaxshi bilishadi kuz faslida biz a, bu yerdan ariq ochib bu yoqqa hamda bu yoqqa tashagandik. tayyor bo'lgan biogumuslarni chuvalchanglari bilan birgalikda olib mana bu yerga yangi oziqqa tashlagandik bugun ana shu yangi ozuqaga o'tib olgan demak chuvolchanglardan ana zichlik holatini o'zingiz ko'rdingiz demak demak uh, kimga klientga xaridorimizga taxlab berdik ana akamizni o'zlari ham shu yerda hozir xudo xohlasa endi yukimiz tayyor bo'ldi logistika xizmatini amalga oshirishimiz kerak bu uchun xudo xohlasa mana akamiz e, ulov deymizmi ulov chaqirdi hozir kelsa yuklarni jo'natib yuboramiz kimda kim, kim? ushbu biznesga qiziqqan bo'lsa bemalol aynan mendan kaliforniya qizil yomg'ir chivolchanglari yoki biogumus xarid qilishingiz shart emas youtubega kirib telegramga kirib yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarga kirib demak hamkasb do'stlarimizni o'sha yutuqlari bilan bevosita tanishishingiz mumkin hamda xudo xohlasa ushbu biznes bilan bevosita shug'ullanishingiz mumkin serdaromad juda tez ko'payadi bir marta xarajat qilib boshlanadigan biznes va o'zi borgan <laughs> sari urug'lab ko'payib ketaveradi chuvalchanglaringiz ham chuvalchang sotasiz ham biagumi sotasiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringizga rahmat moh ramazon oyida gunohlardan pok bo'lib chiq olishimizga alloh karim o'zi kuch quvvat bersin barchalarimizga sabr bersin sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammalaringizga rahmat